Annyeong O'zbekiston. Ismim Muhammad. Bugun sizlar bilan Koreyaning Han daryosiga sayohat qilamiz. Qani, ketdik. Yoydo parki Han daryosining yonida joylashgan. Bu yerda esa arendaga velik, rolik, hamnaqa skeytlar olish mumkin. Oldimdan rolik oldi. Yaptın, o'xsha yaptın. Han daryosi Janubiy Koreyaning qoq o'rtasidan o'tgan daryo. Juda ham mashhur. Hozir aynan shu Han daryosi yoniga boramiz. Gangnam'ni bilasizlar, ha? Gangnam Style. Gangnam degani Han daryosini quyuq qismida joylashgan, shuning uchun ham Gangnam deyiladi. Gang degani daryo degani, Nam degani janub degani, ya'ni daryoning janubiy qismi degani. Bugun baxtimizga havo ham zo'r bo'lyapti. Sen skit turadi har kun. Qarqoqda yomg'ir yog'adi. Yoz bo'lishiga qaramay. Yaqinda yomg'irlar mavsum, yomg'ir oyida o'sha oy tugadi. Bu yoq yana issiq. To'k ketishdi. Oktyabr yoki noyabr desam issiq bo'ladi. Han daryosi manzarasiga gap bo'lishi mumkin emas. I'm so happy, I can't.
I'm so daryosining bu bitta nuqtasi bunaq joylardan juda ko'p. Lekin men sizlarga eng zo'riga olib keldim. Ko'proq hammasi koreyslar, hamnaqa. Palatkalarda o'zlariga joy qilib oilaviy dam olishadi. Juda ham issiq, lekin bilmayman qanaqa qilib dam olishadi bular. Masa qilib uxlashadi endi esmagan. Ну, маза қилиб ўшади, лекин ҳавас қилади одам кўриб. Жойдага бўлган саёҳатимизни шетда тугатсиз, энди овқатланган борамиз, ўз ёшхонасини ўзларин кўрасиз. Кеттик. Dang demonga keldi. Dang demon eng katta bozori. Ammo o'zbeklar shetdan bozor qilishadi. Bu dang demon kelsalari, juda ham o'zbeklar ko'pchilik savol beradi. Koreyadan o'zbeklar bormi deb. Ammo o'zbek Koreyada. Salomlar. O'z oshxonasi ketyapti. Oshni zo'r qilish olmaydi. Uyda o'zim qilaman. Somsani. Somsayimiz bo'lgan. Ko'rinishidan baho berib ko'rasizlar. Koreyan somsalari qay darajadaligini. Shu rayonda o'zida 10 ga yaqin bo'lsa kerak, adashmasam, o'zbek oshxonalari bor. O'zbek oshxonasi ketyapti. Somsani juda zo'r qiladi. Sherigimiz maqtab olib kelyapti. Qani ko'ramiz. Fortuna. Joy yo'q ekan, tashqariga kutib turamiz. Sho'rva. Shey zelyonny, mastava, lag'mon, chuvara, qozon kabob, osh, galupsi. Бифштекс, гуляш, барча Узбекистондаги барча овқатлар бор. Самсамиз келди, менга ёқимли ишлар, сизлар билан кейин кўришамиз. Бугун биз Ёйдо Дангдемунга бордик, сайр қилдик. Agar Seulda biror joyni ko'rishni xohlasalaring, comment sektsiyasiga o'zlaring borish xohlagan joyda qoldiringlar, albatta shu joyga borib ko'ramiz. Videoni yoqgan bo'lsa, like bosinglar va obuna bo'lishni unutmanglar. Yana Koreyada ko'rishamiz. Annyeong, O'zbekiston.